Hammaga salom, obunachilar. Kecha eslasanglar mod kanalim chiqargandim, yangi mod kanal ochdim deb, telefon uchun modlar. Shu mod kanalimga 100 ta mod tashladim. Bir ikkita modlarni o'zim yasam, kamlarni, juda kamlarni 10 tala yasadim modlarim. O'zim yasagan modlar 10 ta yasadim. 7 ta, 6 ta, 10 talar borda esimdan chiqib ketdi. Shular qolganini sotib oldim obunachilar. Barma-birdan ko'rsataman. Mana shunaqa modlar, telefon uchun zo'r modlar. Mana juda ham zo'r modlar. Shader modi bor. Mana horror mod bor. Horror. Vahshiy horror o'yin. Bemalol tashlab o'ynayverasizlar. Menga yoqdi, o'zim ham o'ynab ko'rdim. Obuna va like bosishni unutmanglar. Mana avtomat mod, bu granada shunaqa. Yozib qoldiringlar kommentga bu safar qanaqa mod chiqaray. Mana vertolyot mod, golem mod, har xil golem, lucky block, creeper, shunaqa maxluqlar, mutant. Bu mashinalar. Bu har xil olmalar, har turga bo'lingan shu hayvonlar, narsalar, bedrocklar, shunaqa narsalar bo'lingan. Olma po'chog'i ham bor ekan. Shunaqa bemalol tashlab o'ynayverasizlar. Avvalgi zamon dinozavr zamonlari bu. Mana bu asalarilik kamonlar. Bitta blokdan 8 ta blok. Zo'r modlar tashlaganman, obunachilar. Mana jitildan shunaqa narsalar beradi. Ob level ko'tarib.